Bu hayot biz uchun nima? Odamlar. Sinovmi? Jumboqmi? Yoki bir o'yin? Bilmoqqa qanchalar intilsang, agar yashamoq shunchalar tuyular qiyin. Bu dunyo biz uchun nima, odamlar? Zo'rlar bo'lib olgan kurash maydonmi? Nohaq otasidan ranjir o'g'illar onalar qiziga qarab hayronmi? Bu nafas biz uchun nima, odamlar? Demak, biz borliqning bir bo'lagimiz. Bizga ne samardir g'animat damlar, osmonni yoritsin tilaklarimiz. Bu yurak biz uchun nima, odamlar? Har lahza, har lahza bo'lingay ming bir bo'lakka. Uning xonishini tinglasak agar, ruhimiz uchadi qushdek falakka. Bu yoshlik biz uchun nima, odamlar? Kim ham bosa olgan yurak taftini? Yuzimizga ajin tushsa ham agar, yana sog'inamiz uning atrini. Muhabbat biz uchun nima, odamlar? Ming yillab kutamiz visol onini. Buni ishq o'tida kuyganlar bilar, sevgidan yaratmish inson jonini. Go'zallik biz uchun nima, odamlar? Kim ham ayta olgan oshiqlik sirin? Goho sarob misol turar jilvagar. Shuncha ko'p anglaysan tushungan saring. Bu umr biz uchun nima, odamlar? Bu yillar, bu kunlar, soat, daqiqa. Qancha yoqib, qancha o'chirdik shamlar. Kimlar bizni eslar? Kimlar unutar? Bu ko'ngil biz uchun nima, odamlar? Ne uchun chalinar diltorlarimiz? Kimnidir ko'ziga tushirgaynamlar, bilmayin yetkazgan ozorlarimiz. Bu yo'llar biz uchun nima, odamlar? Olg'a yursang, ortga qaytish ham bordir. Unga qaraganda o'ylang har safar, bu hayot yo'llari juda ham tortdir. Bu taqdir biz uchun nima, odamlar? Xudo yorug' qilsin peshonangizni. O'ksinmang, ustma-ust tushsa ham g'amlar, doimo pok tuting iymoningizni. Tiriklik biz uchun nima, odamlar? Aziz saqlamoqmi do'stlar nomini? Yaxshilik yo'lida bog'lasak kamar, o'shanda sezgaymiz hayot totini. Bu she'rim siz uchun nima, odamlar? Balki bir shunchaki ko'ngil ermagi. Shu yerda so'zimni qilsam muxtasar, ahadning bir tushdik shirin ertagi.